tan olib aytaman, 19 yoshimgacha uyda mening fikrim hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan. Yevropalik ota-onalardan farzand tarbiyasi bo'yicha o'rgangan eng katta narsam. To'g'ri, hali uylanmaganman. Va tabiiyki farzandim ham yo'q, lekin mabodo Alloh taolo izni bilan farzandli bo'ladigan bo'lsam, Xudo xohlasa albatta shu tarbiya usulini qo'llab ko'raman. Bu farzand bilan gaplashish. Mana bitta opam bor. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, opa ismingiz aytmayman, rozi bo'lasiz. Xo'p, ular Germaniyada istiqomat qilganlar, anchadan beri Germaniyadalar va bitta farzand dunyoga keltirganlar. Farzand ham Germaniyada dunyoga kelgan. U farzandlari bilan shunaqa gaplashadilarki va farzandni shunaqa eshitadilarki, farzand 10 yoki 11 yosh bo'lishiga qaramasdan bizadagi 14-15 yoshlik boladan fikrlashi juda ham yuqori va o'zini fikrini aytishdan qo'rqmaydi va ana jamiyatda o'zini fikriga ega shaxslar juda ham kamayib ketgan u inson o'sha qiz katta bo'lsa qiz bola bo'lib ham katta bo'lsa aynan shunaqa o'zini fikrini bildira oladigan va o'zini haq-huquqini talab qila oladigan qiz bo'ladi deb men aniq ishonaman. Bunga qanaqa qilib erishilgan? Men o'zi juda ham ko'p shu onamdan eshitaman. Farzandi bilan gaplashadi opang deydilar-da, farzandi bilan gaplashadi, uni fikrini so'raydi. Masalan, biror bir muammo bo'lsa yoki biror bir narsa yechim topolmayotgan bo'lsa, xo'p, mayli o'sha farzand fikrini olmas. Xo'p, mayli o'sha farzand aytganini qilmas. Lekin baribir har doim farzandni eshitishga harakat qiladi. Farzand o'zini fikrini eshitishga harakat qiladi deb menga aytgan edilar. Va bu narsa Yevropada juda ham ko'p ommalashgan. Buni podkastlarda eshitishimiz mumkin yoki videolarda ko'rishimiz mumkin. Kinolarda hattoki ko'rishimiz mumkin. Farzand o'zini fikrini bemalol ayta oladi va ota-ona biror bir muammo bo'lsa, farzanddan o'zini fikrini so'ra oladi va fikrini ola oladi. Tan olib aytaman, 19 yoshimgacha uyda mening fikrim hech qanday ahamiyatga ega bo'lmagan va biror bir muammo bo'lsa, mendan hech kim yoki adajonim yoki oyijonim kelib turib, mening fikrimni so'ramaganlar. Lekin mana endi sekin-sekin o'zi katta bo'lganimdan keyin onam sekin mendan maslahat so'raydi. Mashaqa-mashaqa muammo bo'ldi, nima qilsak bo'ladi. Va bilasizmi, bu farzand uchun eng katta narsa deb tushunaman-da men. Bu yerda ota-ona sizga ishonayotganini, siz o'zi nima oilada qanaqadir o'rningizga ega bo'lganingizni his qilasiz deb hisoblayman men o'zim shaxsan-da. Va bu narsa mendagi motivatsiyani yoki mendagi nima deydi, oldingi harakatni va rivojlanishni juda ham tezlashtirib yuborgan. O'shaning hisobiga men xuddi shu hissi farzandimga yoshligidan his qilish uchun o'sha hissi farzandim men yoshligidan uni fikrini bilishga va uni eshitishga har doim harakat qilaman. Xudo xolisa Alloh taolo izni bilan ertaga farzandli bo'ladigan bo'lsam. Bu videoni ham menimcha bo'ydoqlar va nima deydi, hali uylanmagan, hali turmushga chiqmagan insonlar ko'rayotgan bo'lishi mumkin va albatta shu tarbiya usulini qo'llab ko'ringlar. Shunchaki farzandingizni eshitinglar va farzandingiz kelajakda ham tanqidiy fikrlashi, ham o'zining shaxsiy fikriga ega bo'lishi uchun bu juda ham katta instrument deb hisoblayman shaxsan o'zim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar, yaxshilik bilan ko'rishamiz. E'tibor uchun rahmat.